Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Estrada va ommaviy tomoshalar rejissyorligi ta'lim yo'nalishi. Birinchi kurs talabalari uchun Estrada va ommaviy tomoshalar rejissurasi fanidan masofaviy ta'lim mashg'ulotimizni boshlaymiz. Etyudlar ustida ishlash. Ikki kishilik etyudlar ustida ishlash jarayoni xususida. Ikki kishilik etyudlarda o'quv topshiriqlari birmuncha murakkablashib, bir qancha yangi tushuncha va elementlarni egallash talab qilinadi. Etyudlardagi muloqot jarayonida harakat qilayotgan qahramonlarning turli qarashlari to'qnashuvi, intilishlari harakat rivojida qarama-qarshilikni keltirib chiqarib, uzviy kurash jarayonini yuzaga keltiradi. Shunday bo'lishiga qaramay, ular xatti-harakatlarining turli maqsadlarini rivojlantirsa ham, ishtirokchilar bir-birlarisiz mustaqil harakat qila olmaydilar. Chunki asarning yetakchi harakatdagi voqealar rivojida ular bir-biriga uzviy bog'langan bo'ladi. Shuning uchun etyudning yetakchi xatti-harakatini rejalashtirayotganda har bir ijrochining qaysi harakati bir xil voqeani yuzaga keltirishini aniqlab olishi kerak. Bundan tashqari, ikki kishilik etyudda har bir qahramonning ma'lum mavzusi bo'lib, uning mavzusi oliy maqsadda o'z aksini topib, aniq xatti-harakatlarda namoyon bo'ladi. Ikki kishilik etyudlarda parallel ravishda ikki mavzu rivojlanadi. Ikki mavzuning aloqasini tushunish unchalik oson ish emas. Bu ikki mavzuning to'qnashuvi natijasida qarama-qarshilikda juft etyudning asosiy g'oyasi vujudga keladi. Bu vaziyatda biz qahramonning harakati va mavzusini asosiy deb qarab, unga qarab etyudning asosiy mavzusi va g'oyasini aniqlaymiz. Qarshi chiqayotgan qahramonning mavzusi va harakatini ikkinchi mavzu va qarshi harakat qilib olish mumkin. Ikki kishilik etyud ustida ishlash jarayonida talaba qahramonlarning xarakterini aniqlash va egallashning prinsiplarini o'rganishi lozim. Bu bosqichda bu narsani o'rganish uchun muallifning ssenariysidagi ishtirokchilarning xarakteristikasi material bo'lib xizmat qiladi. Rejissyor va ijrochi ssenariyda ko'rsatilgan xarakterning chizgilarini topishda yanada aniqlashtirib, ta'sirchanligini eng yuqori bosqichga olib chiqishlari lozim. Shuningdek, xarakter juft etyudlarda ham muhim sanaladi. Etyuddagi barcha ishtirokchilarning o'ziga xos jihatlarini izlab topishda rejissyordan katta mehnat talab etiladi. Etyud ustida amaliy ish olib borganda uning ma'nosi yaxshilab o'rganilib, harakatga yetaklovchi sharoitni to'g'ri yo'naltirib, harakat orqali har qanday vujudga kelgan savolga javob bera olish kerak. Yetakchi xatti-harakat yo'nalishini sezish uchun uni vujudga keltiradigan bo'laklarni bo'lishni o'rganish uchun ish jarayonida voqeadan voqeaga o'tishdagi sahnaviy harakat rivoji yo'nalishini ko'p marotaba tahlil qilish lozim. Ko'pincha talabalar etyudni chuqur tahlil qilmay, yuzaki qaraydilar. Ularning ko'proq etyudning tashqi tomoni, fabulasi qiziqtirib, o'z ijrochilari orqali tasvirlashga harakat qiladilar. Etyud rivojini chuqur tahlil qilish faqatgina fabula yo'nalishigina bo'lib qolmay, balki sahna badiiyligining boshqa elementlari orqali ham amalga oshiriladi. Ikki kishilik etyudlar ustida ishlayotganda har bir aktyor talaba ish jarayonida rejissyor yoki ijrochi vazifasini bajarganda quyidagilarni aniq bilishi lozim. Ma'lum sahnaviy voqeaga qanday yondashish kerak? Berilgan shart-sharoitda haqqoniy harakat degani nimani anglatadi? Rolning mantiqiy harakatini bajarishda o'zining g'oyasi deganda nimani anglatadi? Rolning begona so'zlarni qanday qilib o'ziniki qilish
va qanday qilib qahramonning fe'l-atvorini o'zining xayolida yaratilgan mantiqiy fikr bilan boyitish. Mantiqiy harakatni qanday qayd etish kerak, lekin qayd qilish mumkin bo'lmagan sezgilar mantig'i. Uzviy ravishda rivojlanayotgan yetakchi xatti-harakatga qanday yaqinlashish. O'zining oliy maqsad haqidagi tushunchasini harakatga o'tkazish. Qanday qilib tipik xarakterlarni yaratish? Buning uchun obrazni yaratishda tanish, berilgan shart-sharoitlarni va xarakterlilikning elementlarini topish. Hurmatli talabalar, diqqat qiling. Etyudning maqsad va g'oyasini ochib berishda etyud dramaturgiyasi, aktyorlik ijrosi, rejissyorlik fantaziyasi, mizansena va badiiy ifodaviy vositalar muhim va birlamchidir. Hurmatli talabalar, ikki kishilik etyudlar ustida ishlash yuzasidan quyidagilar uyga vazifa sifatida qayd etiladi. Birinchi topshiriq. 1 va 2 ishtirokchi ijrosidagi etyudlarning farqli jihatlarini aniqlang. Ikkinchi topshiriq. 2 ishtirokchi ijrosi uchun badiiy adabiyot asosidagi etyud dramaturgiyasini tayyorlang.